Dadamni bori shunaqa yaxshi ko'raman. Bilasiz, nimaga yaxshi ko'raman? Любой problemani hal qilib beradi. Ya'ni menda hal qilolmagan problemani dadam hal qiladi. Shu boriga qadrlanglar, dadasi borlar, onasi borlar. Iloyim, dadamni umri uzoq bo'lsin. Dadam, men niyat qilganman. Dadam dadasi yo'q, ha? Dadam dadasi yo'q. Biz yoshlikda bir xil kiyintirib qo'ysa, dadam xafa bo'lardik dadamdan. Endi tushunyapman, to'rtta o'g'ilni boqish oson bo'lsa ekan. Yoshim katta bo'ldi, ishga kiryapman, uchma uch yetkazish qiyin bo'lyapti, chunki har xil ishlar borda. Xudo xohlasa, dada, men orzungizni amalga oshiraman, ha, furalar bilan maza qilasiz Amerikada. Rahmat hammanglarga, sog' bo'linglar, yana bir bora xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot, rahmat. Hujrat Yodgor akang birinchi sinfdan Andijon polkaga o'ynagan. Andijon polkasini sinfdoshlari biladi. Maktabni bitirguncha Andijon polkaga o'ynagan. Tadbirlarda. Bosasa Andijon polka. Birinchi o'rinda o'sha Anjanchasiga bor, Ozodbeklik. Anjanliklar o'sha yo'q, tepada xizmatdoshlari bor dadam, quroldoshlari. Oqibatiga kurs tegmasin dadam o'rtoqlariga, mana mana hayralarga.